Favqulodda vaziyatlar vazirligi Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanidagi Elobod, Azlarsoy va Bog'or mahallalari hududidagi 116 ta uyda yashovchi 754 nafar aholini evakuatsiya qildi. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi matbuot xizmati xabar bermoqda. Ma'lum qilinishicha 18 may kuni soat 17:40 da 3 ta mahalla hududida sel oqimi kuzatilib, bir qism uylarni suv bosgan. Natijada aholi xavfsiz joylarga evakuatsiya qilingan. Sel oqibatlarini bartaraf qilish uchun Qumqo'rg'on tumani hokimligida tuman hokimi rahbarligida tezkor shtab tuzilib, shtab tarkibidan favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, ichki ishlar bo'limi, kommunal xizmat va boshqa tegishli tashkilotlar o'rin olgan. 14 may kuni Samarqand viloyati Nurobod tumanida sel oqimi natijasida 62 ta xo'jalikka zarar yetgan. 16 may kuni esa Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumanida 5 nafar inson halok bo'lgan edi. Shuningdek, Favqulodda vaziyatlar vazirligi O'zbekistonning qator viloyatlarida 22 maygacha sel kelish xavfi mavjudligidan ogohlantirgan.